اقرأ كتاب الله ترق جنانه وتن العظيم الأجر والغفران. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اصلح لنا نياتنا وذرياتنا وأحسن ختامنا يا أرحم الراحمين. Amma ba'd. Hop, bugungi darsimizning mavzusi aqida kitoblari bilan tanishtirish. Biz Qawaidul Muslah kitobini sharhida aytib o'tgan edik, va'da bergan edik. Kitob tugagandan keyin shu aqida kitoblari haqida tanishtirib o'tamiz degan edik. Shu va'daga binoan mana bu majlisni uyushtiryapmiz. Hop. Bu dars boshlang'ich aqida kitoblarini o'qish tartibini bayon qilishga mo'ljallangan emas. Odatda ulamolar talabi ilm odoblari haqida gapirganda tartib bilan o'qish kerakligi haqida gapirib o'tadi va har bitta ilmda muxtasar kitoblardan boshlab keyin o'rtancha, keyin kengroq kitoblarga o'tish tavsiya qilishadi va har bitta bosqichda qanaqa kitob o'qish kerakligini tavsiya qilishadi. Odatda bu haqida ma'lumotlar ko'p. Ya'ni aqidada qaysi matnlardan boshlaydi, qaysi matnni qaysi sharhlar bilan o'qiladi va hokazo, bu haqda ma'lumotlar ko'p. Lekin bu dars aqida fanida mutaxassis bo'lmoqchi bo'lgan talabi ilmlar uchun va ahli bidat bo'lgan toifalarning shubhalariga javob bera biladigan bir saviyaga erishmoqchiman deganlar uchun nima mo'ljallangan. Shuning uchun biz bu darsda nimaga to'xtab o'tirmaymiz? Matnlarga taalluqli sharhlar va hokazo, bunga to'xtab o'tirmaymiz. Xo'p, buni aqida haqidagi kitoblarni 4 qismga bo'lib zikr qilishimiz mumkin. Birinchi qismi salaf solihlarining e'tiqodini bayon qilgan kitoblar. Xo'p, bu qism ostida ikkita asosiy kitobni zikr qilaman, keyin qolganlarini ham yana zikr qilib o'tamiz. Birinchi kitob Jamharatu aqoidi a'immati salaf degan kitob. Xo'p, bu kitobda ahli sunna ulamolarining, salaf ulamolarining 50 yaqin aqidadagi kitoblari, risolalari jamlangan. 50 buni Muhammad Muhiddin Abu Zayd degan kishi jamlagan ekan. Xo'p, mundarijada kimlarni e'tiqodi bayon qilinganligini aytib o'tilgan. Birinchi Aqidatul Imam Sufyan ats-Tsauri, 161 yil vafot etgan. Aqidatul Imam Abdulloh ibn al-Mubarak, 181 yil vafot etgan. Aqidatul Imam Sufyan ibn Uyayna, 198 yil vafot etgan. Va hokazo, keyin Imom Shofiyning e'tiqodi, Imom Humaydi, Bishrul Hafi, Ali ibn al-Madiniyning e'tiqodi, Qutaybat ibn Sa'idning e'tiqodi, Imom Ahmad ibn Hanbalning e'tiqodi, Muhammad ibn Yahya Zuhli, undan oldin Muhammad ibn Ismoil Buxoriyning e'tiqodi va hokazo. Mana bu salaf ulamolaridan demak 50 risola zikr qilgan. Bu 50 risolaning 25-tasi, 24-tasi 300 yildan oldin o'tgan ulamolarning e'tiqodlari. 25-si Imom Tabariyning e'tiqodi, Sarihus Sunna degan kitoblari bor, kichkina risolachasi, 310 yil vafot etgan. Keyin bu yog'i 300 yildan keyingi ulamolarni e'tiqodini ham bayon qilganlar. Imom Abul Hasan Ash'arining e'tiqodi, Barbahariyning e'tiqodi, Ibn Abi Zayd al-Qayrawani Malikiylardan va boshqa Sobuniyning e'tiqodi, Ibn Qudama rahimahullohning e'tiqodi deb turib, oxiri Shayx al-Islom rahimahullohning e'tiqodi aqidatul vasti, ya'ni beribdi. Keyin 49-50 oxirgi risolada aqidatul imam Abi Bakr Qosim ar-Rahabi, keyingisi aqidatul imam Yusuf ibn Muhammad as-Surmari debdi. Mana shu 50 kitob bayon qilingan, e'tibor bering. Oxiri 48-si nima? Shayx al-Islom rahimahullohning aqidatul vasti degan kitobi. Undan oldingi 47 hammasi undan oldingi o'tgan ulamolarning kitobi, yarmi deyarli 300 yildan oldin o'tgan ulamolarning kitobi dedik. Odatda
ahli sunna e'tiqodiga tosh otadiganlar bu imom ibn taymiyaning e'tiqodi 8 asrda paydo bo'lgan e'tiqod deydi yoki sal g'ulub ketganlari bu 100 yil bo'ldi endi chiqqaniga buni deydi ya'ni saudiya davlatiga bog'lab turib endi chiqqan e'tiqod deydi yoki ahli islomni e'tiqodiga bog'lashadi vaholanki mana bu kitobda bayon qilingan e'tiqodlarning aksari aytyapmiz 50 ta e'tiqod zikr qilingan bo'lsa 47 tasi imom ibn taymiyadan oldingi zikr qilingan e'tiqodlar demak bu e'tiqod yangi paydo qilingan e'tiqod emas yoki shayxul islom rahmatulloh olib kelgan e'tiqod emas balki o'sha salaf solihlarning e'tiqodi va yana mana bu kitobni o'qigan tolib ilm nimani sezasiz uslubni yengilligini uslub shu osongina uslubda berilgan ya'ni ahli kalom bo'lgan toifadagi kishilarni kitoblari bilan solishtirsangiz kalom ulamolarini kitoblari bilan solishtiradigan bo'lsangiz juda ham oradagi farqni ko'rasiz katta oradagi farqni ko'rasiz ya'ni bularda na falsafa na mantiq ishlatishadi na boshqa ishlatishadi haqiqatda qur'on sunnat e'tiqodi qiyin e'tiqod emas falsafa aralashmagan bo'lsa mantiq aralashmagan bo'lsa sof e'tiqodda hech qanday nima yo'q chigallik tushunarsizlik joylari yo'q demak mana bu tavsiya qilinadigan kitoblardan biri qisqa qisqa risolalar bitta kitobni ichida masalan 50 ta risola bor bu kitoblar ba'zilari alohida chop etilgan ba'zilari qayerdan olgan masalan tarix kitoblarda tarojim kitoblarda ulamolarning tarjimai hollarini yozilgan katta katta kitoblarda odatda o'sha imomdan kelgan e'tiqodi ham bayon qilinadi gohida shu masalan kimni tarjimai holi yozilayotgan bo'lsa shuni e'tiqodi deb turib kimdir san'at bilan naql qilgan bo'ladi o'sha kitoblardan to'plangan o'sha kitoblardan to'planib qisqacha bo'lsa ham gohida bir bet gohida ikki betdan iborat bo'lishi mumkin lekin shu kishining e'tiqodi deb kitoblarda bor shularni jamlab nima qilishgan bitta kitobda jamlangan bu birinchi kitob ho'p ikkinchi kitob mana shu kitobga yaqinroq mavzusi الجامع في عقائد ورسائل أهل السنة والأثر ديان كتاب الجامع في عقائد ورسائل أهل السنة والأثر بو كتاب أبو عبد الله عادل بن حمدان آل حمدان ديان كشن كتاب البتة بو أوز يازمغان بو جملغان بو كشهم بو كتاب تا 60 إمامنين إتخاد بو يان قلنغان سلاف علماء لردان 60 إمامنين e'tiqodi bayon qilingan va 40 tadan ortig'i 42 tasi 300 yildan oldinga o'tgan ulamolarning e'tiqodi 300 yildan oldin o'tgan ya'ni o'sha ixtilofga oldida sabab bo'layotgan Abul Hasan Imom Abul Hasan Ashariy bo'lsin Imom Maturidiy bo'lsin ulardan oldin o'tgan ulamolarning e'tiqodi hammasi bizni e'tiqodimiz salaf solihlarning e'tiqodi demoqchi bo'lgan kishi mana shu kitoblar bilan solishtirsin demak 40 dan ortig'i nima ekan oldingi ulamolarni nimasi bitta oxirgi 60 tani oxirgisi nima bilan to'xtagan 490 yil vafot etgan olimni e'tiqodi bilan yakunlangan bu faqat shu 500 yilgacha bo'lgan ulamolarni e'tiqodini bayon qilgan shulardan 40 tasi 300 yildan oldin o'tganlar mana bu kitobda yana bir ajoyib bir yaxshi tarafi katta xizmat qilgan mana shu 60 ta kitobdagi kelgan 60 ta risolani mavzularini o'rganib chiqib mavzularga ajratib chiqqan mavzularga ajratib chiqqan ya'ni oxirida masalan faharis fawaid abwab sunna wal i'tiqod deb turib masalan payg'ambarlar va anbiyolar haqidagi gap mana shu 60 ta risolani ichida qayerda qaysi gap kelgan bo'lsa shularga taalluqli gaplarni uning darajasini bergan masalan iymon masalasi haqida salaf ulamolardan gap topmoqchi bo'lsangiz qaytsangiz mana shu yerda kim iymon haqida nima degan iymonda istisno qilish masalasi va hokazo irjo masalasi keyin tavhid uluhiya tavhid al-ibada haqida kim nima degan shu 60 ta risolani ichida qayerda nima degan tamassuk bis sunna sunnatni mahkam ushlash borasida kim nima degan jin shaytonlar haqida keyin bu yerda Alloh taoloni sifatlari haqida alohida nima qilgan jannat do'zax haqida xilofat haqida sahobalar haqida deb turib mavzularga bo'lib chiqqan Alloh taoloni ism sifatlari haqida alohida bob ajratib har bitta shu ism sifatga taalluqli mavzularni alohida alohida masalan isbatul ulu Allohning osmondaligi isbot qilgan kimlar bor shu 60 ta risolani ichida kimlar isbot qilgan Alloh taoloni mu'minlar ko'rishligi ko'rish sifatini isbot qilish eshitish sifatini isbot qilish Alloh taologa kulish sifatini isbot qilish yoki Alloh taolo nozil bo'lishini isbot qilish va hokazo Alloh taolo qo'l sifatini isbot qilish kimlar isbot qilgan mana shular
60 risalanın içində hamısını mündəricə qılıb verib çıxan. Yəni salafların etiqadı, falan sifət haqqında yox, falan mövzu haqqında nə deməkçi olsa, bu vaxtda şu kitabda hamısını oxub çıxmasanız, məşhur mündəricəsiyə qaytadığan bolsanız, tayyor sizə nə mündəricə verib qoyğan. Ona bu ikitə kitab tövsiyə qılınan kitablardan. İndi bundan başqa kitablar da var. Məsələn, Aqidatur Rasixin fil İlm min as-sahabe vət-təbiin vəl-əimmətil mərdiyin fi sifət rəbbil aləmin. Degan kitab, Suud Əl-Usman degan kişinin kitabı, 2 mücəllətli kitab bu. Bu kitab ham şu Allah Taala'nın sifatları haqqındakı əsərlərini bu unvanda kəgəndək sahabe, təbiinlərdən, ulug imamlardan kəgən əsərlərini toplagan və mövzularga bölüb durub şərt qoyğan. Faqatgina sahih sənət bilan yoki hasan sənət bilan qəbul boladigan sənət bilan kəgən əsərlərinigina toplayman degan. Zayıfını qoşmayman degan. Mana şu şartlara rioya qilingan. Xo'p, yana salaf solihlarni e'tiqodini bayon qilgan kitoblardan biri Sharh Kitab at-Tawhid min Sahih al-Bukhari. Mana bu kitob o'zi Imom Buxoriyning sahihlarini oxiridagi Kitab at-Tawhid kitobi. Kitab at-Tawhid kitobi e'tiqod kitoblaridan biri. Imom Buxoriy e'tiqodini bayon qilgan mana shu kitobda. Va bundan boshqa xalq afal ibad kitoblari bor. O'zining qisqagina e'tiqod al-Imom al-Bukhari degan qisqacha risolasi ham bor. Bu mana bu kitoblarda kelgan bu Imom Buxoriyning e'tiqodi. Xo'p, mana shu 3ta kitobida kichkina risolasi e'tiqod al-Imom al-Bukhari va sharhi xalq afal ibad kitobi hamda sahihini oxiridagi Kitob at-Tawhid kitobida Imom Buxoriy o'z aqidalarini bayon qilgan. Xo'p. Hammamizga ma'lum, aksar shorihlar Buxoriyni sharhlagan sharhlovchilar ko'plari Ash'ariy Maturidiy ulamolardan bo'lgan. Shuning uchun g'oliban mana shu bobga kelganda albatta ta'vil qilishga harakat qilishgan. Imom Buxoriyni Kitob at-Tawhid kitobiga yetganda ta'vil qilishga harakat qilishgan. Ularning e'tiqodi to'g'ri kelmaganligi uchun Ibn al-Qayyim rahimahulloh aytadilarki, Imom Buxoriyning sahihlari xatm qilinayotgan paytda ahli kalom bo'lganlardan shundaylarini ko'rdimki, xuddi yomon hid sezgandek yuzini yopib oladiganlar bo'lgan. Undagi e'tiqodni qabul qila olmaganlikdan yoki majlisdan turib chiqib ketganlar bo'lgan dedi. Chunki ularning e'tiqodiga to'g'ri kelmaydi. Shuning uchun ta'vil qilishadi va hokazo qo'ldan kelgancha nima qilishga, o'zining e'tiqodiga muvofiq sharhlashga harakat qilishadi. Lekin Shayx Abdulloh al-G'unayman hafizahulloh hozirgi ulamolardan shu Kitob at-Tawhid kitobini olib, shuni o'zini sharhlagan, ahli sunna va jamoa e'tiqodiga muvofiq sharhlab va qolgan Ash'ariy e'tiqod bilan ta'sirlangan ulamolarni kitobida kelgan ta'villarga ham javob berib ketgan. Mana bu 2 mujallad kitob. Shu Imom Buxoriy rahimahullohni Kitob at-Tawhid Sahih Buxoriyni nima qilgan? Oxiridagi Kitob at-Tawhid sharhlagan. Endi kitob faqat aqidaviy masalani o'ziga cheklanmagan. Ba'zi yigitlar bilan ko'rib chiqqanimizda, ya'ni hadisga aloqador hamma foydalarni zikr qiladi. Yani ozgina sabr kerak bo'ladi. Faqat nima emas, aqidaga taalluqli joyini o'ziga to'xtab o'tmasdan bitta-bitta hadisni to'liq sharhlab chiqqan shu kitob oxirgi kitob, Kitob at-Tawhid. Va yana bu ayni mana shu Kitob at-Tawhidni Shayx Usaymin rahimahulloh ning qisqaroq sharhi ham bor. Endi Shayx Usaymin rahimahulloh to'liq sharhlaganlar, Sahih Buxoriyni to'liq sharhlaganlar, faqat oxirgi Kitob at-Tawhid o'zi alohida kitob bo'lib chiqqan. Alohida kitob bo'lib chiqqan, Imom Buxoriyni Kitob at-Tawhidni sharhlagan bu kitobni olib kelmadim. Alohida kitob bo'lib chiqqan u ham. Yani bunga qo'shimcha shu ikkita sharhdan foydalansa bo'ladi Kitob at-Tawhidda. Shayx Abdulloh Unaymonning sharhi bilan Shayx Usaymin rahimahullohning sharhlari. Xo'p, va yana salaf ulamolarini e'tiqodini bayon qilgan kitoblardan Kitob at-Tawhid kimning kitobi? Ibn Huzayma rahimahullohning kitoblari. 2 mujallad. Endi har xil bosmalar bor, bir mujallatlik bilan bosmalar ham bor. Mana bu Samir az-Zuhayri tahqiqi, yaxshi tahqiqlardan 2 mujallad kitob. Mana bu kitob ham salaf ulamolarining e'tiqodini bayon qilgan eng muhim kitoblardan bittasi hisoblanadi. Imom Buxoriy rahimahullohning shogirdlaridan. Bu kitobni Rozi afallohu anhu Kitobu shirk deb atagan. Kitob tavhid emas, Kitobu shirk deb atasa bo'ladi degan. Chunki Alloh taologa o'sha qo'lni isbot qilgan, yuzni isbot qilgan, Alloh taologa ko'z sifatini isbot qilgan, va hokazo odamga o'xshatgan Kitobu shirk deyish haqliroq degan. Vaholanki mana shu kitobda biror bir nima yo'q, biror bir sifat yo'qki o'zidan zikr qilgan bo'lsa. Qur'on sunnatdagi bor narsani zikr qilgan xolos, boshqa narsa zikr qilmagan.
endi buni kitobi shirk deyishligi go'yoki Qur'on sunnatni kitob shirk deb ayblash boshqa narsa emas. Faqat Qur'on sunnatga nisbatan aytishga jur'at qila olmayapti xolos. Ibn Huzaymani kitobni ayblayapti. Endi kitobi shirk deb e'tiqod qilgani uchun ham tafsirida Qur'on Alloh taolaning sifatlarini bilish borasida hidoyat bo'lishi mumkin emas degan so'zda aytadi keyin. Chunki shirk degan e'tiqodda, ya'ni zohiri kufrni ifoda qiladi. Zohirdan hidoyat olinmaydi degani to'g'ri, chunki zohirni olsangiz adashasiz deydi. Mana bu kitob ham muhim kitoblardan. Keyingi kitob Sharh i'tiqod ahli sunna val jamoa al-Lalakayning kitoblari. Mana bu 5 mujallad kitob. Bu al-Lalakay rahimahulloh ham nima qilganlar? G'oliban o'zidan oldingi ulamolarning so'zini naql qiladi. O'zidan oldingi ulamolarning so'zini san'at bilan naql qiladi. Demak, bu ham saraflarni e'tiqodni bilishlikda muhim bo'lgan kitoblardan. Va yana bundan boshqa menda hozir qo'limda bo'lmagan boshqa kitoblar bor, masalan, Ajurriyni kitoblari. Ajurriyni ash-shari'a kitobi yaxshi tahqiqi 6 mujallad. Va bu kitob ham saraflarni e'tiqodini bayon qilgan muhim kitoblardan. Demak, xulosa, talib ilm faqatgina mutaaxir olimlarning matnlarini o'ziga cheklanmasdan mana bu saraflarni kitobini ham nima qilish kerak? Baribir ko'zdan kechirish kerak. Ko'zdan kechirib chiqish kerak. Bo'lib ham haqni izlamoqchi bo'lgan kishi ushlarni kitobiga qaytsin. Biz Ibn Taymiya kitobini o'qi demaylik, mayli. Abdulloh ibn Muhammad ibn Rohib kitobini o'qimasin ana. Lekin shu oldingilarni kitobini cheklanib ham inson sahih e'tiqodga o'tib ketishligi mumkin. Demak, haqiqatda bizning e'tiqodimiz saraflarni e'tiqodiga muvofiq deb da'vo qilayotganlar, u da'vosini haqiqiy ma'noda isbotlab berish kerak-da. Saraflarning kitobini biz saraflarni e'tiqodamiz degan odam, xo'p, saraflarning kitobiga e'tibor berish kerakmi? Xo'p, nimaga asoslanib saraflarni e'tiqod deyapsan? Saraflarning kitobidan nechta kitob sanab berasan? Qaysi kitoblarni o'qishga tavsiya qilasiz desang, shular bir qo'lni barmoqchalik nima kitob sanab bera olmaydi o'shalar. Nimaga? Chunki biladiki, ularni e'tiqodiga to'g'ri keladigan e'tiqod emas saraflarning e'tiqodi. O'sha ahli kalom bo'lgan Ash'ariy Maturidiylarga borib so'rasangiz, 300-yildan oldin Imom Abul Hasan Ash'ariy bidat e'tiqod olib kelmagan ekan. Imom Maturidiy bidat e'tiqod olib kelmagan bo'lsa, ularning e'tiqodi aynan shu sahobalarning tobiinlar e'tiqodi bo'lsa, xo'p, undan oldingi imomlarni e'tiqod bilan keling solishtiraylik desangiz ko'nmaydi. Yoki biror bir tavsiya bering desangiz, biror bir kitob zikr qila olmaydi. Shu doim zikr qiladigan Al-Fiqh al-Akbar kitobini zikr qiladi. Fiqh al-Akbar kitobini zikr qiladi. Mana bu Fiqh al-Akbardagi aytilgan masalalar ayni shu Maturidiy aytayotgan masalalarga to'g'ri kelyapti. Demak, undan nimaga tashqariga chiqmagan. Mana bu ham saraflarni e'tiqod deb yagona misol keltiradigan kitob Fiqh al-Akbar misol keltiradi. Vaholanki Fiqh al-Akbar Imom Abu Hanifaning kitobi ekanligida unga nisbat berilish to'g'ri noto'g'riligida xullas xilof bor. O'zining kitobi emasmi? Ixtirofli masala. Uni kitobi emas deganlar bor. Mabodo ba'zilar kitobi degan bo'lsa ham unga qandaydir o'zgartirish kiritilgan deganlar bor. Hokazo. Ikki xil rivoyat kelgan. Bir rivoyat ikkinchi rivoyatdan boshqacha masalalar bor, boshqa bir rivoyatda. Hokazo. Demak, shu ixtilof bo'lmagan, hech qanday shubha bo'lmagan ulamolarning kitobiga tayanib turib nima qilsak bo'ladi-ku? Saraflarning e'tiqodi faqat Imom Abu Hanifani Fiqh al-Akbar kitobidan iborat emas-ku, boshqa kitoblar ko'p. Mana hozir 40 ga yaqin undan ko'p nimalar bayon qilinyapti, risolalar bor. Shularga keling qaytaylik desangiz, mana shu yerda haqiqiy o'z da'vosida haqiqiymi yo'qmi shundan bilib olsangiz bo'ladi ularni. Demak, mana shu kitoblarga e'tibor berish kerak. Bo'lib ham mana bu ikkita kitob qisqa-qisqa risolalar buni o'qib chiqish kerak talib ilm. Keyin Ibn Huzaymaning kitobi bo'lsin, uni albatta mulohazalari bor. Ko'proq sanatlar bilan kengroq qilib bergan bo'lsa, Al-Lalakayni ham tahzibi bor, bir mujallad. Takror masallarni olib turib, faqatgina takrorlanmagan nimasini o'ziga va sahih nimalarga cheklangan muhazzab tahzib qilingani bor. Ba'zilar qisqaroq, tezroq o'qib chiqaman, 5 tomni hammasini 5 mujallat o'qimayman desa, o'shanga cheklanishi mumkin. Xuddi shunday kitobi tavhidda ham muhazzab bor, kichkinagina. Ya'ni bu oz 2 ta mujallat bo'lsa, shu 1 ta mujallat yarmiga to'g'ri keladigan hajmda qisqartirilgan yaxshi tahziblari ham bor. O'shani hech bo'lmasa o'shani ko'rib chiqish kerak talab edim. Hech bo'lmaganda shularni ko'rib chiqish kerak. Xo'p. İkinci kısımda keyingi nimaga qoldiramiz halqaga subhanakallohumma va bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka va atubu ilayh. Abdulloh ibn Muborakdan so'rashgan ekan. Insonga berilgan eng yaxshi narsa nima deb so'ralganda tug'ma aql degan ekan. Agar u bo'lmasa-chi desa, go'zal odob
deb javob berganlar. U ham bo'lmasa-chi desa, maslahatgo'y, mehribon bir do'sting bo'lishi degan ekan. U ham bo'lmasa-chi desa, sukut saqlashing debdi. U ham bo'lmasa-chi desa, tezroq o'lgani yaxshi degan ekan.